Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bugungi dars bir nuqta bor edi. Inshaalloh shuni bir fiqhiy masalalar haqida gapirmoqchi edim. So we continuing our Uzbek class. For those brother who doesn't understand, sorry. So we continue inshaalloh. Boyna bir narsani aytgan edim. Sahobiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sochlarini oldilar. Tuklarini o'zlariga surtdilar. U kishidan chiqqan bir narsalarni ihrom qilib, ehtirom ko'rsatib surtdilar degan edim. Shuni ba'zi toifalar hujjat qilib, ba'zi sunnatga bo'lmagan, xilof bo'lgan ishlarga hujjat qilishadi. Shuni ham kezi kelganda aytib ketay dedim. Masalan, bir diyorda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tishlari topildi deb ko'zachalarda nimalarda chiqarishadida o'sha tishlarni butun boshli masjid o'pib chiqib o'ziga surtib shunaqa bir qanaqadir g'alati ishlarni qilishadi. Yana boshqa diyordan topiladi u tish, yo soch topiladi, yo ko'ylaklari topiladi, yo ko'zalari bir qanaqadir narsalari topiladida shuni chiqib hamma tavof qilib nima qilib o'pishadi, nima qilishadi. Shunga shuni hujjat qilishadiki, mana sahobalar shunday qilishgan, bu baraka bu. Biz ham qilishimiz mumkin deb Buxoriyda kelgan sahih hadis bu hujjat qilishadi. Bu haqida ulamolar batafsil gapirib o'tgan, kezi kelganda, joyi kelganda aytayapmiz inshaalloh. Bu qiyos qarang, bir narsani qiyos qilish uchun bir tagi bo'lishi kerak, hujjat bo'lishi kerakda bir narsani. Masalan, sahobiylar shak shubha yo'q, u kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak zot. Haqiqatan u kishining butun badanlaridan oqqan terlarini hatto sahobiya ayollardan biri borib uxlayotganlarida sekin kelib terlarini olib bir materialga bunday qilib siqib o'zlarini bir idishlariga siqib olganlar va har zamonda mushukdek o'zlariga qo'yganlar va boshqalarga berganlar. Bu tarix haq, sahih hadis bu. Aniq bo'lgan bu voqea. Sahobiylar yaxshi ko'rgan u zotni. Haqiqatan terlari hidlari mushk bo'lgan. Mana sochlarini bo'yna aytdim, Abulun os degan. Ko'p bunaqa voqealar ko'p bo'lgan sahobiylar ko'p. Lekin hayotlik davrlarida birinchisi hayot bo'lganlarida qilgan bu narsani. Va o'tgan bo'lsalar ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aniq, masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'tganlaridan keyin Oyisha radhiyallohu anhadan so'rardilar bir sahobiylarki, ko'ylaklarini chiqaring, bir chiqib, bir olib ko'zimga surtib bir yig'lay, bir u kishini esladim, eslagim keldi, hidlarini hidlagim kelmoqchi chi deganlarida chiqarganlar. Ular hidlab yig'lab shunaqa bir voqealar bo'lgan. Juda oli kelamiz bu voqealar, juda emotsional deydi, bir odam qalbi eridigan voqealar bo'lgan. Lekin shuni bilishimiz kerakki, o'sha ko'ylak bo'lsin, tish bo'lsin, tirnoq bo'lsin, boshqa nimalar aslida bo'lsa agar san'at bilan bo'lish kerak. Xuddi sahih san'at, masalan, rivoyat hadislar bor-ku. Mana bu falonchadan, bu falonchadan, bu falonchini rivoyat qildida, u Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rivoyat qildi deganga o'xshab narsalarda ham, matohlarda ham san'at bo'lish kerak. Mana shu tishni olganman falonchadan, u falonchadan, u falonchadan, xuddi sahih san'at bo'lsa agar, o'sha ha haqiqatan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tishlari bo'ladi va muborak bo'ladi. Lekin bir diyorda bir tishingiz otog'i olib, mana bu kishi Rasulullohniki desa, u kim bildi uni? Kimdan keldi u? Kim aytdi uni? Hech kimdan emas. Shunchaki bir hukumat chiqarib televizorga ko'rsatib, bir mana bu kosalar ekan desa, hamma yig'lab uni o'pib bunaqa qilishi jaholat bu. Islomni bunaqa bir dushmanlar ham qarang, bu ahmoqlik deb o'ylaydida bu narsani. Xohlagan kishi chiqib bunaqa desa, bu to'g'ri emas bu narsa. San'atni sanash bilish kerak. Ba'zi paytda Turkiyada ham shunaqa qilishar ekan, biz bir kun birodarimiz aytib beryapti. Biz siz shu Rasul sollallohu alayhi vasallam sochlarini o'pganmisiz deb hayratda qoldim. Nima degani bu desam, Turkiyada deydi shunaqa bir sochlari bor, shuni olib hammamiz o'pdik, masjidga hamma o'ptirdi. Hayr, agar haqiqatdan bo'lsa mumkin o'pish, gap yo'q. Lekin uni sanadi nima, kim aytdi uni? Rasul sollallohu alayhi vasallamga yetib borishini kim bildi? Qaysi olim, qaysi muhaddis, qaysi bir sahih olimlardan kim aytdi? Hech kim emas, shunchaki bir sufiy toifalar ko'p yaxshi ko'radi bu narsalarni. Ikkinchi jihat shuki, bu Rasulullohga xos bo'lgan jihat bu. Boshqalarga, avliyolarga, boshqa pirlarga, ustozlarga qilinadigan jihat hech qiyos emas bu. Sufiylar shuni yaxshi ko'rishadi lekin.
mana Rasulullohga qilgan ular, bizlar ham pirlarimizga shunaqa qilamiz deydi. Hatto shu darajaga, shu g'uluvga ketishganki, insonlar siz va bizlar masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahniq qilganlar, u tahniq bilasizlar, yosh bolaga xurmoni chaynab o'zlarining so'laklari bilan aralashtirib yosh bolaga tahniq qilganlar. Birinchi kirgan narsasi xurmo bilan insonning, yoshi katta insonning so'lagi bo'lsin deganlar. Shunday qilganlar va o'rgatganlar. Birinchidan payg'ambar bo'lganlar uchun baraka bor o'shining so'laklarida, mashallah gap yo'q. Ikkinchidan hozirda meditsina shuni tasdiqladiki, bola tug'ilgan zahoti ularning mushaklari, o'sha og'izdagi mushaklari holi ishga kirmagan, holi hech narsani chaynamagan, so'rmagan, ishga kirmagani uchun va badaniga eng kerakli bo'lgan birinchi narsa glyukoza bo'lgani uchun va shu glyukoza xurmoda eng ko'p bo'lgani uchun va inson, masalan katta insonda so'lagini olib aralashtirsa barcha bakteriyalarni o'ldirishiga hujjat qilib beryaptiki, haqiqatdan shu hadis to'g'ri. Katta yoshli insonning so'lagi bilan xurmoni aralashtirib yosh bolaning birinchi og'ziga kirgan narsasi birinchi mushaklarni ishga kirib ketadi, mushaklari o'sha venalarida, keyin har xil viruslarni oldini olishini sababchi bo'ladi va glyukoza birinchi kiradi deb tasdiqlayapti shu narsani. Qarang, endi shuni tahnikni bir domloni yo bir imomni, bir da'vatchini chaqirib shu bir baraka qilib bering deyish maqsadida emas, u sunnatni ihyo qilaylik degan maqsadda bo'lsa bo'ladi, o'zi ham qilsa bo'ladi, otasi yo onasi. Lekin bir olimni yo da'vatchini, bir mashhur kishini olib kelib shu bir shunday qiling, baraka bering deyish bid'at bu. U Rasululloh emas allaqachon, kim bo'lishidan qat'iy nazar shuni bilishimiz kerak. E'tiqodda shu bo'yni aytmoqchi bo'lgan narsa shuki, sufiylar shu darajada ketishdiki, ana shu bir pirimiz, ustozimiz uni bunday qilish kerak, unday qilish kerak deb, hatto na'uzu billahi min zalik, endi mashhurga aytyapman, bir katta toifasi bo'lgan bularning, bu toifalarning amiri masjidni ustiga chiqib peshob qilgan tepadan, hammalari shu peshobini ushlab baraka topamiz degan. Shu narsa bo'lgan tarixlarda, kitobda kelgan. Endi peshobni bilasizlar, o'zbek tilida peshob deydimi, shunaqa qilganini borib tagiga cho'milgan odamlar, o'sha muridlari, va shuni kitoblarida faxr bilan yozganki, qara bu shunaqa bir oliy inson, bu zalolat ichida zalolat bu. Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday qilganlar, na'uzu billah, bu xayolga ham kelmaydigan, aqliga ham to'g'ri kelmaydigan. Shu adashish bo'lsa agar, shu darajaga g'uluvga borishadi insonlar. Ha demasangiz, yeyadi ham, ichadi ham, hamma narsa qiladi shu darajada. Shuni ehtiyot bo'lish kerak, u faqat Rasulullohga bo'lgan bu voqea. Qaytib sahobiylar Abu Bakrga qilmagan masalan, Umarga qilmagan bu ishni masalan, uning zurriyotlariga qilmagan, hech kim qilmagan bu narsani, faqat Rasulullohga xos bu. Sizlarni chalg'itmasin-da shunaqa narsalarni qilib olib, mana Buxoriyda kelgan u hadis bor, u buni ustozlarni, pirlarni hurmat qilish kerak desa, yo'q deysiz. Bu e'tiqod buzuq e'tiqod, faqat Allohning rasuliga haqiqatdan baraka, Alloh aytgan baraka bergan masalanga deb. Baraka u kishidan bo'linadi. Shuni aytmoqchi edim. Yana nima aytmoqchi edim sizlarga? Ha, Abu Bakr radhiyallohu anhu so'kinishlari haqida. Ba'zilar radiya qilishi mumkin-da, qanday qilib sahobiy Abu Bakrdek inson so'kdilar, shunaqa bir yomon nimalar bilan so'kdilar. Hatto ba'zi ustozlarimiz uyaldilar tarjima qilishga-da uni, masalan, g'alati bu so'kinish. Lekin joyi kelganda deyaptilar, nima uchun shunday, agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni ko'rsalar, yomon ish, noto'g'ri bo'lsa edi o'sha joyda, albatta to'xtatganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Biron marta shunday ko'zlarini yumaganlar. Hatto va qo'shimchasini aytgan sahobiyga, Masha Alloh va shi'ta degan bir kishi kelib, Alloh xohlasa va siz xohlasangiz shu ish bo'ladi deganda, va degan qo'shimchani qo'shgan. G'azablari kelib, qonlari qaynab, qizirib ketganlar. San degan meni Alloh bilan tenglashtiryapsanmi degan. Yo'q, bunday demagin. Va degani harful atf, sah? Harful atf. Atf qilinadigan qo'shimchada bu. Masalan, faloncha va pistoncha desangiz agar, ikkovi bir degan nima keladida, va qo'shimchasi bo'lsa agar, harful atf bog'lovchi bo'ladi. Ana shu yerdagi bog'lovchini to'xtatib deyaptilarki, yo'q deyaptilar. Masha Allohu thumma shi'ta deyaptilar. Masha Allohu, Alloh xohlasa, so'ng siz xohlasangiz degin deyaptilar.
shu bitta va jumlasini qo'ymaganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Va hay bo'ldi va aytdi-da nima demadilar. Shirk qilyapsan dedilar, to'xtatdilar. Endi bu yerda Abu Bakrdek radhiyallohu anhu dek zot haqorat berdilar. Lekin u yerda to'xtamayaptilar. Sababi ulamolar aytdiki, bu o'sha yerda bo'lgan haq ish edi deyaptilar. To'g'ri, qo'pollik, lekin o'sha joyga nisbat beriladigan to'g'ri ish edi deyaptilar. Siz kech keldingiz-da? Juda dahshatli hodisa bo'lgan yerda. Ikkinchi marta qaytarilmaydigan bu gap bo'lganda edi, u yerda haqorat bergan. Juda qattiq haqorat berganlar. Shuning uchun shu yerga rozi bo'lganlar, ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam iqror qilganlar. Allohu a'lam, endi shuni aytib o'tish kerak edi, bu tarixda kelgan. Nima ayqay buni endi aytmasam ham mayli, bu uyatli joy degan deyishi mumkin edi, lekin shuni bilish kerak, chunki kofirlar shunaqada ba'zi paytda yo islom dushmanlari yo g'ayri dinlar shunaqa joylarni izlashadida, yoshlarga shunaqa bir nima o'zicha shunaqa bir qitiq qiladi. Mana, mana qara, buni qara, buni qara deydi. Ilmi bo'lmasa, buni o'qimasa, agar men qanaqasiga degan xayol kelishi mumkin. Shuning uchun sirat darsini o'zlaringiz iltimos qildingizki, advanced dedingiz, chuqur ketaylik, chuqur har biriga to'xtalaylik deganingiz uchun shunday to'xtalib ketyapmiz. Endi uy aybga burmaysizlar deydi-yu. Shunaqa. Labay. Masalan, aytgan edim aqida darslarimda, esingizda bo'lsa, agar bir shayx bor edi-yu, nima edi uni ismi? Oyog'ini o'pishar edi. Hozirga Turkiyada, nimada, Suriyada bor edi-yu. Shu bittasi bor, katta mashhur, o'lib ketdi yaqinda. Ana shuni hamma miya, bemalol hamma joyni artishadi, narsani olishadi, o'pishadi, oyoqlarini o'pishadi. Videolarga, YouTube'larga olishgan, qo'yishgan buni. Fakt bu. Sheikh Nozim Haqqoni. Sheikh Nozim al-Haqqoni. Ana shular shunaqa qilishadi, subhanalloh. Bu yerda ham ba'zi nimalari bor ekan, toifalari. Albatta, ularning toifalari katta, uni sufiy degani katta bir alohida bir nima deydi, yo'nalish. Ularning sunnatga eng yaqinlari bor, juda yaqin, deyarli oz-moz nima farqlari bor. Ularning sunnatdan umuman uyoqda yillari bor. Sunnatdan chiqib ketganlar haqida ulamolar gapirgan. Mana shular, masalan, Allohni nauzubillah g'aybni men bilaman, Alloh bilmagan narsani men bilaman deydiganlari bor. Ko'p g'ululari bor, ularni albatta islomga chiqqan deyiladi, aniq. Lekin ba'zilari ba'zi qiliqlar qilishadi. Hasan Basriydan olgan ba'zi rivoyatlarni keltirib, nima deydi masalan, zikrlarini yo jamoat bo'lib, yo jamoat bo'lib qul ko'tarib, yo shunaqa bir narsalar qilishadi. Ular nima bo'lgan taqdirda ham misoli shunday keltirganki, ulamolar, masalan, bir yo'l bo'lsa, highway, islom dini shu highway katta yo'lga o'xshab misol keltirgan. Ular shu yo'ldan biroz chiqib adashib qolib, shu yo'l atrofida. Masalan, chiqib ketgan, to'g'ri, lekin atrofida nima bo'lgan bo'lsa ham, uni kirishi mumkin atrofida. Ba'zilar bu yo'l bo'lsa, u tarafni olganda, umuman boshqa tarafni, yo'q, bunaqasiga olgan, u adashgan. Bu toifalar shu atrofida degan, Alloh alam, Alloh taolo saqlasin bunaqa narsalardan. Kelasi hafta Yusuf alayhisalom qissalaridan 1001 foyda degan va yoxud zamonamizdagi Yusuflar degan darsni boshlaganmiz bilmaganlar uchun. Inshaalloh yaxshi joylarga kirib kelyapmiz. Uni aytganimizdek silsila qilib juda katta bir tafsir qilmaymiz-da, suradan kelib chiqadigan manfaatlar haqida gapirmoqchimiz. Har bir go'zal manfaatlari bor. O'sha haqida gapirmoqchimiz inshaalloh. Sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salla alayka Alloh ya khayral wara tirdadi habbati dimani. Yaqinda barcha muxlislarning talablariga binoan Allohning madadi ila yangi kanallar ochdik, alhamdulillah. Qalb nuri kanalini endi siz azizlar muxlislarga Facebookda, Odnoklassnikida, Instagramda, Telegramda, YouTubeda va o'zimizning sahifalarimizda inshaalloh kuzatasizlar bemalol. فوق السهول وبالجبال وبالقرى